Çıkan maşinalar bu tayyor ekan da. Ha, o'zi sotuvga chiqarganmiz bu maşinani. Lekin birinchi ishimizda, hali Mercedes ham, BMW ham hammasi darrov maşina chiqaraman, tur maşina chiqar, sotuvga chiqarib yormaganda kamchiliklarimiz bor. Endi birinchi maşinamiz bu, xudo xolasa kamchiliklar to'g'rilab, bundan keyingi partiyalarni mukammallashtirib boraveramiz. Hozir musta ancha kamchilik bo'ldi. Endi odamlardan ko'rib oldingiz-da, sotuvga olib chiqib, odamlar etunoqa bo'lsa edi, ko'proq yursa edi. Ya arqasini sal kengroq qilish kerak, pechkasini ko'proq qo'yish kerak, shuna narsa savollardi. Keyin biz yozib chiqamiz-da. Ha. Odamlar nimani ko'proq istayapti? Shuni kelib chiqib, keyin ishlab chiqaraveramiz. Hozir bu mashina nimaga qiyoslandi hozir? Portga qiyoslandimi? Nimaga? Ha, shunaqa. O'zi Xitoydan o'g'irlangan bu narsa, to'g'risi. Xitoydan o'g'irlangan. Detallar ham pastda, yarmi Xitoydan kelgan. Keyin qolgan narsani sal kamchiliklari bo'ldi mashinamizda hozir. Sababi texnologiyasiz hamma yo'q 100% qo'l kuchi bilan ishlandi mashina. Hamma yer kraskasi bor, hamma joyi qo'l kuchi bilan stanoy apparatlarsiz ishlatilgan. Endi shu boshda chiqarib ko'rdik. Endi yo'lga qo'yib olish uchun siraz bitta narsani boshlab olib turib, zo'r chiqdi deb sotib olmaymiz-da. Sekin-sekin birinchi mashinamiz sal mindayroq chiqqan bo'lsa, ikkinchisi uni yaxshi shuna bo'lib chiqib, oxiri yetib oldik tagiga. Endi bundan keyingi partiyalar xudo xolasa stanovlar texnologiyalar bilan kraskalarni ham o'zi robot sepadi, svarkani ham robot qiladi, hamma oynalarni mashinani robot yig'ayotgan darajaga chiqarasizlar. Chiqaramiz. Bu hozir hamma joyi, masalan, odamlar mana germetikalarini qo'lda tortilgan, mana pechka nimalari bor, efektlar bor, kamchiliklar bor. Endi lekin bularni hammasini robot qilayotgan darajaga olib kelyapmiz. Hozir avtomat karobka. Monitorlari bor. Bu necha kilometr yuryapti hozir? Hozir 150 kilometr, 150 kilometr deyilgan, lekin odamlarga 120 kilometr deyapmiz mashinamizni. Narxini kimdir 5000, 5500 ming dedi. Duvarda internet endi hamma kelib shuni videoga podpisi yig'ibdan chiqarib yubordi. Aslida narxi 5000 so'm. 5000 dollar. 5000 dollar. 5000 dollarga berilayotgan mashina 120 kilometr yurayapti zaryad bilan. 120 kilometr yuradi. Tezligi 55-50, bundan oshmaydi. Hozir birinchi mashinamiz bu. Bunga prova kerakmi endi shunda? Ha, prova, texpas ham nomergacha olinadi, dokument qilib beriladi bu narsaga. Ha, dokument qilinadi. Shunaqa. Endi svetlar, ranglari bor. Bu birinchi ishimiz, odamlardan uzr so'raymiz, kamchiliklari bor, lekin bundan keyingi partiyalar xudo xolasa odamlar talab istagidan kelib chiqib, qanday holatlarda shunday chiqadi. Qay. Zo'r. Endi Valsafni ham, Motorola'ni ham birinchi shuna bo'lganda, darrov olib kelib zo'rlab yig'ib yubormaganmiz. O'zi shu Motorola'ni ham birinchi shu akamiz boshlaganlar. Velosiped skuterlar boshlaganlarda sekin-sekin 4ta 5tadan keyin aytgan bo'lganda mana hozir ko'ryapsiz o'zi. Kuniga 30ta 50ta chiqyapti. Lekin odamlar minnatdor. Birinchi o'rinda xudo xolasa hitda turibmiz. Mahsulotimiz yaxshiligi. Odamlar rozi. Ha. Inshaalloh buni ham shu darajaga olib chiqib olamiz. Endi mana hurmatli obunachilar, zavodlariga, ya'ni yig'iladigan joylarga yetib keldik. Bu yerda hozir tayyor murabbiylar bular. Ha, ichkaridan skeletdan yig'ib chiqarilgan tayyor mahsulotlar. Bular tekshiruvdan o'tadi bir sidira. Keyin sotuvga chiqib ketadi. Tashqariga, tashqariga chiqadi. Keyin hozir mana kuzgi qishki sezon dedik-ku. Demak, hozir ko'proq endi kuzgi qishki sezonlar yig'ilyapti. Shunday bo'ladi. Oldi kabinkalik, pol kabinkaliklar yig'ilyapti. Ichkariga kirib yig'ish jarayonini ko'rsatamiz. Ichkariga ham ko'rib ko'rsatib o'tamiz. Endi odamlarni kelib, istagidan, talabidan chiqib, kelib chiqib, murabbiylar chiqaramiz-da. Kuzgi sezonga oldik bo'yoq, tom yopiq, yog'ingarchilikka. Shamol urmaydiganlardan. Ha, shunaqa. Shuni hisobini qilib turib, sezonga qarab chiqaraveramiz. Shu talab istakdan kelib chiqib. Bir oyda yoki bir kunda qancha abyom bir hisob qilib ko'ryapsiz? Bir kunda 30 ta material chiqadi. Bir kunda 30 ta material chiqadi. 30 ta material chiqadi. 10 kunda 300 ta. 1000 ga qisqar ekanda. Hozir kundada bu kuzga, kuzda paytda havoni nimasiga kunni qisqarligini hisobiga 30 ta. Yozda 50 ta chiqadi. Ha, yozda 50 ta chiqadi. Demak, bir oyda 1.5 mingga yaqin material murabbiylar chiqarishar ekan. Shunaqa. Bodo moto. Bu korpuslarimiz. Ha, bu korpuslar. Qishki sezonda hamma kabinka rasa trendda bu. Bir tonnali kabinkalarimiz yig'ilgan, kraskadan chiqqan, svarka kraskadan chiqib, tayyor yig'ilgan turibdi. Ularni ochkariga olib kiroz yig'ib yuborishadi. Hozir 3 g'ildiraklar, to'g'rimi? Mashina 4 g'ildiraklik qilsa bo'lmaydimi? Asosan ko'pchilik menga telefon qildi-da. Bo'ladi, keyin dokumentigacha qiynalib bo'lamiz-da. Dokument kerak bo'ladi, lekin. Unga dokument kerak bo'ladi. To'g'ri. Shu tomonini hisob-kitobini olib qo'yinglar. Qayerdan men? Mana hozir ichkariga kirdik. Bu yerda qanaqa nimalar yig'ilyapti? Bir tonnali motorollar mana tayyorlab quyilgan. Bularni 10 ta qo'yishadi-da. 10 tani yig'ib yuborishadi. Bu tomondagilar o'zi boshlashdi, yig'ishdi. Qaytish uchun resurslarni qo'yib, motorlarni qo'yib. Kamera hisobida mana bu tomondagilar o'zi tikka qilib oyoqqa turgizib qo'yyapti. Ha, hammani o'zini vazifasi bor ekan. Ha, o'zini vazifasi bor. Keyin bularni oldiga shu pol kabinka qo'yib, chiqaraveradi sotuvga. Shunday. Bu nechta tonnali hozir? Bir tonnalimi? Ha, 1.5 tonnali. Bular 1.5 tonnali. Palolarni ham
Kurtulsunlar, bir yarım donlarıyla. Başarı da azıcık zararlar kedi yaptı. Şimdi içkere az günü torluğa iken, lakin sıra geçişe yürgüz veremez. Abdullah bitti, yürgüz az. Sekirra. Pavrot yakayım. Pavrot, bu tonu yakın ki, bu tonu neyse. Xitoylilarim. Sharmanda bo'lib qolyapti o'zi. Qo'qonliklarda oldida. Tortishlari ham normal deng. Zo'r tortamikan, endi elektromobilda. Gidravlik hamikan? Gidravlikka o'xshayapti. Avariyaliklari. O. Go'zal. Monitor, ko'rtuvchilar. Monitorlarni ham set beradi. Endi orqaga ko'ramiz. Zadnik kamera. Ha, zadnik kamerasi ham. Bo'ldi o'zi. Jem zavoda Sharmanda. Damin olsin endi ular. Nimaga Abdulloh? Zo'r. Olib qo'ygan yaxshimi yoki nima deysiz? 5000 ga arziydimi, arzimaydimi? Zo'r, arziydi menga. Avtomat. Zaryadka kerak. Bitta sifat 120, 150 yurasiz. Xolasa, qish oylari ham yaqinlashgandan keyin sizlarga Bodo Motorda showroomiga yetib kelganmiz. Qishki va kuzgi sezonga moslangan Motorola va Murray skuterlarda narxlarini, ma'lumotlarini sizlarga yoritib o'tmoqchimiz. Bu showroomni sizlarga mazmunini qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, Qo'qon Yaypan yo'nalishida mana shu Sulaymon marketda ro'parasidagi Bodo Moto. Kelaverasizlar, vodiydagi akalarimiz chiroyli narxlarda arzon. Eng asosiysi zavod narxida mana shu yerdan xarid qilsangiz bo'ladi.